Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli va qadrli kanalim obunachilari. Xabaringiz bor do'stlar, YouTube bloggerlarga pul to'lamay qo'ydi. Sababi O'zbekiston va Rossiyadan reklamani olib tashlaganligi. Ko'pgina bloggerlarimiz yangi chiqqan platforma, ya'ni Yandex Dizen platformasiga o'tishyapti, mana aziz do'stlar. Ko'pgina bu katta-katta bloggerlarimiz dovna bu platformaga o'tishgan. Aziz do'stlar, kecha men ham yuklab oldim. Va registratsiyadan o'tdim do'stlar. Kanalimni yaratdim. Mana o'zimiz kechagi o'zimizda sotilgan buqalarning videosini yukladim. 20 soat oldin 70 ta promotor bo'lgan do'stlar. Aziz do'stlar, bu platformani qanaqa yuklab olamiz? Bu platformani Play Marketdan yuklab olamiz. Play Marketga Dizen deb yozsalaringiz mana chiqib keladi. Men o'rnatganman, Promay o'rnatganligim sababli Promay kanalimga kirib ketyapti. Aziz do'stlar, siz bu platforma o'rnatganingizdan so'ng tag rog'ida Pretty kanal chiqib keladi, kanalga o'tish. Telefon nomeringizni registratsiyadan o'tkazasiz, sizga 5 talik kod keladi, 5 talik kodni kiritib, ism familiyangizni yozib, kanalni registratsiyadan o'tasiz. Bu hech qanday pul talab qilmaydi sizlardan do'stlar. Noto'g'ri xayolga bormangizlar. Nasib xudo xolasi kechga narigi telefonimdan sizlarga qanaqa registratsiyadan o'tadi, qanaqa yuklab oladi ko'rsatib o'taman do'stlar. Aziz do'stlar, shu kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni iltimos qilaman. Kanal registratsiyasi o'tganingizdan so'ng Musulmonjon Ibrahimovni lotinchada yozsangiz, Surxon FM deb yozsangiz, Musulmonjon Ibrahimov deb yozsangiz, kanalim chiqib keladi aziz do'stlar mana. Sizlarga xudo xolasi kechga video syomka qilaman. Qanaqa registratsiyadan o'tadi, qanaqa yuklab oladi. Aziz do'stlar, o'tingizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar, sizlardan iltimos. Oxirgacha podeshkada bo'lamiz aziz do'stlar. Ha, aytgancha aziz do'stlar, YouTube platformasida ikkita kanalim bor. Nasib xudo xolasa shu keladigan hafta Qizriq mol bozoridagi video syomkalarini mana shu Yandex Dizen platformasiga o'rnataman. Endi YouTube platformasiga bitta joylamayman do'stlar. Mana shu Yandex Dizen platformasiga o'tingizlar. 29 may sanasidagi yangi videolarni mana shu Yandex Dizendagi Musulmonjon Ibrahimov kanalimdan ko'rishingiz mumkin. Kanalimga o'tib obuna bo'lingizlar do'stlar. Rahmat, sog' va salomat bo'ling.